Risha xonim, uyg'oqmisiz? Men Shahzoda Arnoldning yordamchisi Oliverman. Ha, bir daqiqa, iltimos. Kutganingiz uchun rahmat. Sizdan uzr so'rayman. Bu mening Shahzoda idorasidan uzoqlasha olgan yagona vaqtim. Boshqalardan farqli o'raloq dam olmadingizmi? Men boshqalarga qaraganda yaxshiroqman, ammo Shahzoda Arnold u hatto uxlab ham olmadi. U Hermitda bo'lganida to'plangan ishlarni bajarish uchun qattiq harakat qilyapti. Menimcha rahmat aytishim kerak. Arzimaydi. Shahzoda turmush qurish niyati yo'qligini aytdi. Lekin bu voqealar orqali bir iltimosim bor. Istaganingizni ko'rishingiz mumkin. Nima? Meni tekshirmoqchiga o'xshaysiz, to'g'rimi? Bu qo'pollik uchun uzr so'rayman. Sizning fikrlashingiz Shahzoda aytganidek o'tkir ekan. Oliy hazratlari uchun kuyib pishayotganingiz chindan ham maqtovga loyiq. U bilan anchadan beri birgamisizlar? 10 yil bo'lib qoldi. Agar uni shunchalik yaqindan bilsangiz, nega u menga turmush qurish taklifini birdaniga aytganini bilasizmi? Rostini aytsam, o'zim ham bundan hayratdaman. Biroq oldin Shahzodani bunchalik baxtli ko'rmagan edim. Har doim u siz bilan bo'lganida uning tabassumi juda samimiy va ochiq. U menga xuddi qo'g'irchoqqa qaragandek qaraydi. U bu gapimni inkor etmadi. Men suhbatga berilib ketmoqchi emasdim. Janob oliylari, to'y marosimi uchun faxriy mehmonlarning ro'yxatini olib kelishimni iltimos qildi. Kattakon rahmat. Sigil malikasi Garriet Duke Jonal Damona qirolligi vakili sifatida ishtirok etadi va Koyl shahzodasi Kyle. Va bu ertaga kechki ziyofat uchun ishtirokchilar ro'yxati. Kechki ziyofat? Telegramdagi Anya Lovers kanali uchun maxsus o'zbek tiliga o'girildi. 7-umr ovoz berishda ishtirok etdi. Nezuko, Tamyoka, Mitsuha va Itachi. Tarjimon Samandar, Taiming Itachi. Birgalikda Telegramdagi Anya Lovers kanalida Maroq ila tomosha qilamiz. Diana xonim, bularni qayerga olib borish kerak? Ularni kecha ko'rsatgan joyimga olib bor. Lekin men hozir bandman. Bu men Rishiman. Janob oliylari, bir lahza vaqtingizni olsam maylimi? Ha, Shahzoda Arnold, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Menga o'ylab ko'rishim haqida aytgan edingiz. o'z xohishlaring to'g'risida o'ylab ko'r. Senga qo'limni uchini tegizmaslikka roziman. Lekin bugun buni ilk marta buzdim. O'z xizmatkorlarimni tanlash huquqini o'zimga qoldira olasizmi? Buni xohlaganingcha qilishing mumkin, lekin Oliver senga aytmagan ko'rinadi.
Bu kecha Shahzoda imperiyadan turmushga chiqadigan odamni qidirayotganini bildiradi. Bu ko'rinishni saqlab qolish uchun qilingan behuda da'vo xolos. Bu mamlakatda man faqatgina janob oliylari tomonidan garovga olingan oddiy malikaman. Lekin bunda hech qanday hijolatli vaziyat yo'q. Iltimos, ziyofatda mani kimligimni hamma bilsin. Menimcha boshqa tanlov yo'q. Ayniqsa bu holat senga tegish imkonini bersa. Axir ikkalamiz ham qo'lqop kiyganmiz. Bu men o'ylaganimdan ham kattaroq ziyofat bo'lib chiqdi. Hali katta qismini ko'rmading. Bu davlatda hammasi boshqacha. Shahzoda Arnold. Men bu o'xsham uchun taklifnoma olganimdan juda xursandman. Bu yerga kelganingiz uchun rahmat. Janob oliylari, iltimos, qizimga sayohatingiz haqida gapirib bering. Bu juda qiziq. Afsuslar bo'lsinki, sayohatdan gapirishga arzigulik nuqta bo'lmadi. Lekin shunga qaramay, men safarim davomida o'z omadimga erishdim. Ko'rib turganingizdek, men o'zimga xos juftni topdim. Ayolim dedimi? Oliy hazratlari tabassum qildi. Ammo hech qachon bizga tabassum qilmagandi. Demak, bu go'zal xonim o'shami? Qiziqish, hasad, g'azab. Shahzoda bilan nikohim buzilgandagi vaziyatni hisobga olsak, bu hech narsa emas. Barchangiz bilan tanishganimdan xursandman. Mani ismim Rishi Imgard Wisner. Bo'lajak rafiqam endigina kelgani uchun uni tayanadigan inson yo'q. Unga yordam berishlaringizni so'rayman. Albatta beramiz. Bo'lajak rafiqa, atrofdagi qizlarni jahlini chiqarmasangiz bo'lardi. Imkoniyat bor ekan, buni hozir qilganimiz ma'qul. Nimani? Nima bo'lganda ham, qanday holatga tushmaylik, men o'zim seni himoya qilaman. Himoya? U mani himoya qilmoqchimi? Arnold xoyina? Mani kelajakda o'ldiradigan odammi? Janob oliylari, ehtimol bu men uchun xavflidir. Bu nima deganing? O'ylashimcha, qilichbozlikda sizga tenglasha olmayman. Bir kun kelib sen bilan qilich tushish men uchun foydali bo'lishi mumkin. Men ham buni juda xohlardim. Ko'p narsa so'rayotganimni bilaman, lekin sizdan ta'lim olmoqchiman. Sen har doim men kutganimdan-da ortiqroq javobni berasan. Men darslar davomida uning kuchli zarbalarini sirini bilib olishim mumkin. O'zingni raqsga majburlashing shart emas. Ha, lekin shu yerda ekanman, ba'zimdan rohatlanmoqchiman. Bunday yaqin turish menga o'sha lahzani eslatib yuboryapti. Balki uni biroz chalg'itarman. Agar raqsda yetakchilikni qo'lga olsam nima qilar ekan? Bu bilan nima demoqchi? Xuddiki nima qilsang ham foydasi yo'q deyotganga o'xshaydi. U juda yaqin turibdi, lekin hali chegarani bosib o'tmadi. Shoshma. Endi o'ylab qarasam u yo'q, shuncha vaqt davomida ham u hozir yiqilaman.
Bu juda ajoyib edi. Ikkingiz bir-biringizga juda ham mossiz. Men xuddi qilich raqsini ko'rgandek bo'ldim. Rishi xonim, sizlar tushgan vaqt juda ajoyib bo'ldi. Minnatdorman. Xohlasangiz bu sharbatdan oling. Yana bir bor rahmat. Bu maydalangan qizil qalampir kukuni. Ular men bilan hazillashmoqchimi? Bu sharob g'ayrioddiy hidga ega ekan. Ifori o'zgacha. Men olib kelgan sharbatdan norozimisiz? Oldin ham aytganimdek, juda g'ayrioddiy ta'mga ham ega. Bunday munosabatingiz meni juda mamnun qildi, azizam. Qani ketdik. Achchiq. Achchiqmi? Janob oliylari, bu sharobda qalampir bor shunga. Uni shunchaki tashlab yubor. Yo'q. Agar bunday qilsam, sharobning ta'mi mendan xafa bo'ladi. U uchun shunchaki ichib qo'yishim kerak. Shoshmang. Rostdan ham achchiq. Aytdim-ku, axir nega ichdingiz? Bu vino oldidagi burchingni bajarding. Ha. Minnatdorman, janob. Raqs paytida nimalar to'g'risida o'ylading? Mendan o'zga inson to'g'risida o'ylading yoki men adashdimmi? Men unga kelajagingiz haqida o'yladim deb umuman ayta olmayman. Men sizni sog'ligingiz haqida qayg'urdim, janob. Mana bu joy. Siz u yerdan yaralangansiz, to'g'rimi? Chap yelkasini harakati o'ng yelkasini harakatiga nisbatan ancha sust. O'shanda ham shunday edi. Bu eski chandiq. U butun yelkamni tepasida joylashgan. Shu sabab bu yerni doim berkitib yuraman. Qanday dahshat. Lekin eski chandiq ekan. U pichoq bilan qayta-qayta urilgan zarba o'ldirish uchun. Bu chandiq to'g'risida faqat sanoqli odam biladi va uni mavjudligini shu paytgacha hech kim sezmagan. Nima sababdan qolgan bu chandiq? Kechasi atrof anchagina salqin. Nima deb o'ylaysiz? Xonim kanisaklari yaqinda tanlanadimi? Vaziyatga qarab biz tanlamasligimiz ham mumkin. Hali ham tugatmadingizmi? Kechirasiz, Diana xonim, uzr so'rayman. Bugun ertalab bu choyshabli men sizlarga o'rgatganimda yig'ilmagan ekan. Agar shunday imillasangiz, malika hech qachon sizlarni kanisaga qilib ola olmaydi. Yordamlashaman. Yana sanmisan? Qaysi guruhdanligingni bilmadim-u, lekin yordam berishing shart emas edi. Tezroq ishlarni tugatinglar. Villa uchun dasturxonlar bugun yetib kelganga o'xshaydi. Agar ularga yordam bersak, ko'proq maosh ola olamiz. Qani ketdik, Maya, Laura. Xo'p. Bizni kechirasan. Biz unchalar tez ishlay olmaymiz. Saroyda ko'p vaqt yashamagansiz, to'g'rimi? Hamma ham boshida qiynaladi. Va bu Elsa va boshqalar kir yuvishga o'rganmagani uchun emas. Shunchaki bu ish rostdan ham ko'p vaqt oladi xolos. Lekin Diana ham haq. Ammo u biroz qattiqqo'llik qilyapti. Diana xonimning bu yerga kelishidan oldingi hayoti haqida bilasizlarmi? Men uni bir nechta saroylari bor badavlat oiladan ekanini eshitgan edim. Men ham shu fikrdaman.
Ammo ular qarzga botgani uchun hamma narsasini yo'qotishgan. Tushunarli. Hamma joy ozoda. Buni qachon? Kim qilishga ulgurdimikan? Har doim chaqirilmaganda keladigan qiz shu yerda emasmi? Unga o'xshagan yangi xizmatkormi? Albatta u yerda bo'lmaydi. Malikaga xizmat qilish uchun odob axloq juda ham muhimdir. Hayajonlanmayman. Men ham. Seningcha Malika hozir qayerda? Risha xonim shu yerda. Man Rishi Imgard Wisnerman. Mana kechirasizlar, lekin orangizdan yaxshirog'ini tanlab olish uchun xuddi siz kabi ishlashni xohladim xolos. Endi men ba'zilaringizni ismingizni aytaman. Margaret xonim, Elsie xonim, Nikol xonim, Roza xonim, Hildi xonim, Amelia xonim. Mana shu xonimlar meni xizmatkorim bo'lishadi. Sizlar bilan yaqinroq tanishib olaman. Endi ism sharif o'qilganlarning hammasi kelinglar. Bu nimasi Risha xonim? Siz tanlaganni hammasi yangilar. Xizmatkor sifatida bizning tajribamiz kattaroq. Hurmatsiz. Hammasi joyida. To'g'ri, hozirgi gaplarim qo'pollik. Lekin iltimos, xizmatkorlarning tajribasiga qarab baholang. Diana xonim, Ha, bugundan boshlab siz endi umuman xizmatkor emassiz. ammo Aytingchi Diana, saroyga birinchi kelganingizda eng ko'p nimada qiynalgansiz? Ishingizni boshida yo'q shunday darajaga yetganmidingiz? yo'q, boshida ishlari qanaqa bajarish uchun ishim qiyin bo'lgan edi. Bir marta aytilganda eslab qola olmasdim. U yerdagilarni ko'pini tajribasi mendan yaxshiroq edi. Va menga senga dars bera olmaymiz deb aytishdi. Shunga qaramasdan ularga qarab malakali xizmatkor bo'lishga harakat qildim. Men bu qizlarga o'xshamayman. To'g'ri. Albatta bu qizlardan farq qiladigan jihatingiz bor. Siz yozish va o'qishni yaxshi bilasiz. Savdogar oilasida tug'ilganingiz uchun yaxshi ta'lim olgansiz. Lekin bunday ma'lumotga ega bo'la turib bunday ish qilish qo'lingizdan kelgani juda ajoyib. Agar eplay olmaganingizda-chi? Kechagi gapingiz noo'rin bo'ldi. Tezroq borib ularni kecha ko'rsatganimdek tartibga solinglar. Lekin bugun ertalab aytganimdek choyshablar nimaga tartibga keltirilmagan? Mana oilam katta qarzga tushgandan keyin biz hamma narsani yo'qotdik. Menga hech kim g'amxo'rlik qila olmadi. Shundan keyin xizmatkor bo'lishga qaror qildim va o'zimdan so'radim, nega qila olmayman? Lekin bu sizlarni to'g'ri o'rgatmaganim uchun men afsusdaman. Bu meni xatoyim edi. Juda ham afsusdaman. Meni kechiringlar. Risha xonim, Diana juda ham mahoratli va har doim sizni aytganlaringizni so'zma-so'z qila oladi. Rahmat. Lekin meni tanlashmagani juda ham to'g'ri ish edi. Diana san. Man villani yangi xizmatkorlarni o'qitish uchun va uy ro'zg'or ko'nikmalari, shuningdek yozishni ham o'rgatishingiz uchun bu ishga aynan sizni yollamoqchiman. Ya'ni xizmatkorlar endi saroyda ishlaydigan har bir xizmatkorning oddiy ma'lumoti ham bo'lishi kerak. Diana, bu uchun o'quv materiallari tayyorlashga menga yordam berishingizni so'rayman. Diana, bu ishlarni qilishim uchun yordam qo'lini cho'za olasizmi? Man hurmatsizlik qilgan bo'lsam hamma. Agar yordam bersangiz, juda mamnun bo'lardim. Bundan xursand bo'lardim. Barchasi tushunarli. Buni bilganmidingiz? Albatta yo'q.
Men uni vayronagarchiliklar qiladi deb o'ylagandim. Bo'lajak ayolingizga o'zingizning zavqingizni ochiq ko'rsatish hurmatsizlik hisoblanadi. Garchi mana o'yinga oxirida kirishi mumkin bo'lsa-da, u bu mamlakatda nima qilishi juda ham qiziqarli. Oliver. Rishini imperator oilasidan bo'lgani yoki xalqqa foyda keltirish uchun olib kelmadim. Ularni tajribasiga qaraganda tozalash vositalari haqida nima deb o'ylaysiz? Chunki ular har kuni ishlatiladi. Shuni ayta olamanki, ularni ushlab turish qanchalar qimmatga tushishi mumkin. Juda yaxshi. Rahmat. Risha xonim, menimcha boshqalarga ta'lim berishi eng yaxshi usul haqida o'ylash juda ajoyib edi. Yoqqanidan xursandman. Kechirasiz. Risha xonim, siz tezroq borishingiz kerak. Kelishdikmi? Men bularni o'z zimmamga ola olaman. Yaxshi. Diana xonim, kechki ovqatdan keyin ko'proq o'qishga yordam bera olasizmi? Albatta. Kattakon rahmat. Qanday chiroyli libos. Bu garderobimdagi eng qimmati. Soch turmagimni shu ko'ylakka moslab qo'ying. Ha. Aytgancha, mehmoningiz tadbirkor ekan deb eshitgan edim. Rostdan ham juda chiroyli kiyimingizni kiyishingiz kerakmi? Albatta, chunki tashqi ko'rinish atrofdagilarga bo'lgan hurmatdir. Elementlar. Axir shu insonlar sababli birinchi hayotimda ajoyib savdogar bo'lib qiynalmay yashaganman. Agar ular bilan hamkorlik qila olsam, rivojlanishlari ancha oshadi. Arya savdogarlikni endigina boshlagan. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, ular bilan hamkor bo'lib, ularni rivojlanishiga hissa qo'shishim kerak. Men xuddi qimmat narsalarga o'chdan noz xonimlarga o'xshab qoldim. Menimcha bu uyatli. Agarda o'ralgan sochlaringizni osirgan holda qo'ysangiz, yaxshi nafas ola olasiz va bu kiyimga mosroq bo'ladi. Rahmat, Elsie. Lekin bugungi jangim uchun bu libos kerak. Bugungi kun Siz uchun mehmon keldi. Yaqinlashib kelayotgan to'yingiz bilan tabriklashga ijozat bering, malikam. Men Arya Trading kompaniyasidan Keyin Tulliman.